Aylading, sarmast aylading, meni yurakkinamga ishqni joylading. Bilyard shaybasi bilan soqqani uramiz, gol. Shunaqayam iflos oyna bo'ladimi? Mana senga, mana. Tu, tufugim ham sendan toza. Nima bu maynavozchilik? Tez-tez qimirlasalaring bo'lmaydimi? Bo'ladi, lekin tez ishladik nima, sekin ishladik nima? Baribir oyligimizni oshirmayapsiz. Yaxshi. Men bilan yuringlar. Oyliklaringizni qanchaga oshirishimni o'zlaringiz belgilaysiz. Mana bu idish orqali aniqlaysiz. Rozimisiz? Rozimiz. O'yinni boshlashimiz uchun 1 soat ichida hamma joyni chinnidek qilishlaringiz shart. Qani, boshladik. Hoy. Bir urinish 100 yuan. O'yin qoidalarini Ronjiya hal qiladi. Voy, tushib ketdi-ku. Keyingisi. Faqat stolga tegmaysiz. Afsus, shu yerda to'xtadi. Keyingisi. Men oyligim oshishini xohlamayman. Bir umr shu oylikda ishlashga roziman.